Assalomu alaykum. Demak, bugun bizada o'nlik kasr mavzusining davomi, ya'ni bugungi to'g'ri kelayotgani cheksizlarni ko'rib chiqamiz. O'tgan dars ko'rganmiz cheklilarni. Demak, o'zi o'nlik kasrni biz ikki guruhga bo'lib ketaveramiz. O'tgan dars ko'rganimiz bu ko'rinishdagi kasrlar cheklilar. Ya'ni chekliligini qayerdan bilaman? Suratini mahrajiga bo'lib ko'rsam, o'zi ixtiyoriy kasrni o'nlik kasrga o'tkazish uchun bo'lardik. Masalan, 2 ni 5 ga bo'lib ko'raman. 2 ni ichida 5 yo'q. 0 tushadi. 20 ni ichida 4 ta bor. Demak, bu tugayapti, ya'ni 0 orqali qolib qolmayapti, tugadi. Ya'ni mana bu ko'rinishdagi kasrni chekli deymiz. Endi biz cheksiz deb qanaqasini aytamiz? Tasavvur qilamiz, 2 taqsim 3 degan kasr berildi. 2 ni 3 ga bo'lib ko'rayotgan bo'lsam, qoldiq 2 bo'lib cheksiz davom etib ketaveryapti. Va bilamizki, bu degani 6 tugamaydi degani. Nechta 6 yozsam ham tugab qolmaydi. O'shanaqa kasrlarni biz cheksiz kasrlar deb aytamiz. Umumiy olganda chekli yoki cheksizligini qayerdan ajratamiz? Birinchi holatda qachon chekli bo'ladi? Chekli bo'lishi uchun bizga berilgan kasrni mahraji qanaqa ko'rinishda bo'lishi kerak? Faqat 2 ning darajasi bo'lishi kerak birinchi holatda. Yoki faqat 5 ta darajasi bo'lishi kerak, yoki faqat 2 bilan 5 ning kombinatsiyalari bo'lishi kerak. Ya'ni masalan 7 taqsim 10 bo'lsa, bu chekli bo'ladi. Chekliligini qayerdan bildim? Mahrajini olayotgan bo'lsam 2 kara 5. Mahrajda faqat 2 bilan 5 bo'lganligi uchun bu chekli. Yoki 17 taqsim 40 ni olayotgan bo'lsam, 40 ni ajratib ko'rsam, 2 ni 3-chi ko'paygan 5. Mahrajda faqat 2 bilan 5. Yana bitta holat, agar kasrimiz kelib qolsa, birinchi tekshiramiz, mana bu kasr qisqarmas kasrmi? Qisqarmas bo'lgandan keyin shu qoida ishlaydi. Masalan, mana shu kasrni tekshirishda ikkalasini birinchi 3 ga qisqartirib olaman. Keyin 4 ni ajratib ko'rsam, 2 ning ikkinchisi bo'lyapti-da, 2 bo'lgani uchun bu chekli bo'lyapti. Demak, faqat 2 bilan 5 bo'lsa, biz uni chekli dedik. Endi xuddi o'shani aks holati qanaqa bo'ladi? Ikkinchi holatda agar mahrajda 2 bilan 5 dan boshqa sonimiz bo'lib qolsa, biz uni cheksiz deb aytamiz. Cheksiz holatlarni ko'rib chiqamiz. Masalan, 5 taqsim 6. Qayerdan bilaman cheksizligini? 6 ni ajratib ko'rsam, 2 kara 3. Mana mahrajda 3imiz bo'lganligi uchun bu cheksiz bo'lyapti. Bo'ldi, cheksizligini bilamiz, bo'ldi. Qanaqa cheksizligini bilishimiz uchun 5 ni 6 ga bo'lib ko'rish kerak. Yoki deylik 8 taqsim 11. Mahrajimizga qarayapman, 11 degan tub sonimiz bormi? Demak, bu cheksiz. Yoki 15 taqsim 22. 22 ni ajratib ko'rsam, 2 ko'paygan 11. Mahrajda 2 dan boshqa son bor, demak bu cheksiz bo'ladi. O'shanaqa aytib ketaveramiz. Umumiy olganda kasrni chekli cheksizga ajratish uchun ikkita holat bor. Xo'p, endi bo'lgan kasrimiz, ya'ni bizga berilgan oddiy kasrni cheksiz ko'rinishga o'tkazish uchun har doim bo'lish shart. Ya'ni mana shu ko'rinishda yozsak o'tgan bo'ladi. Keyin uni bo'lganimizdan keyin nima qilamiz? Bizada 6 takror bo'lganligi uchun qavs ichiga 6 ni yozib qo'yaveramiz. Ixtiyoriy son takrorlanishi mumkin. O'sha takrorlangan sonni qavs ichiga yozib qo'ysak yetarli. Masalan, mana shunaqa holatda 2 takror bo'ladi. Nima qilaman? 2 ni qavsga yozib qo'yaman, bo'ldi, yetadi o'sha. Mana bunaqa bo'lsa-chi. Bitta 3 kelib qolyapti-da, endi 1 takror bo'lyapti. Nima qilamiz? 1 ni o'zini qavs ichiga yozib qo'yamiz. 5/3 qavs ichiga 1 yozib qo'yaman, bo'ldi. Keyin bularni qanaqa o'qiyman? Endi qavsda deb o'qimaymiz, shu qavsni davr deb o'qiymiz, yetarli. Mana bularni hammasini davr deb o'qiymiz.
O'sha yerda yangi qoida kelib chiqadi. Davr bo'lishi uchun eng kam takrorni olishim kerak. Kimdirlar mana bunaqa kelib qolgan joyda nima qiladi? Shu yerda 22 takrorlanyapti deydi. Aslida u ham xato emas, lekin biz davrni olishimiz uchun, davr deb atashimiz uchun 22 ni emas, mana bu yerdagi 2 ni olishimiz kerak. O'sha davr bo'lishi uchun takrorlarda eng kam bo'lishi kerak. O'shanaqa holatda keyin 0 butun davrda 2 bo'lib qoladi. Demak, kasr ko'rinishdan davr ko'rinishga o'tkazish tushunarli. Qanaqa o'tkazamiz desa, kasrni suratini mahrajga bo'lamiz. Bo'lganimizdan keyin takrorlangan soni qovusga yozib qo'yamiz, bo'ldi, yetadi. Xo'p, endi davriy qovusli ko'rinishdan kasrga qanday o'tkazishimiz kerak? O'shanaqa holatlar kelib qoladi. Bunda nima qilamiz? Birinchi bo'lib cheklisini ko'rib chiqamiz. Ya'ni cheklilarda, ya'ni tugab qolganlarda qanaqa o'tkazamiz? Masalan, birinchi kelyapti 0.4. Buni nima qilamiz? O'zi men buni o'qishni yaxshi bilsam, agar o'tkazish qiyin bo'lmaydi. Masalan, shuni 0.10 deb o'qisam, bu 10 dan 4 degan. Yoki yana bitta qoidasi, virguldan keyingi sonlar nechtaligiga qarab nollarni yozib ketaveramiz. Bu qanaqa bo'ladi? 0.125 o'qilishi. Yoki 25 suratga ikkita bo'lganligi uchun birini orqasiga ikkita 0 deb aytsak ham bo'ladi. 3.1 qanaqa bo'ladi? 3 butunga qoladi. Mana bu bitta bo'lgani uchun 1 orqasiga bitta 0, mana bu 1 suratga. Nima bo'ladi? 2 butunga qoladi. Mana bu yoqda ikkita raqam bo'lganligi uchun 1 orqasiga ikkita 0 qo'yaman, 17 suratga o'tadi. 3 butunga o'tadi. Ikkita bo'lganligi uchun 100 bo'ladi, 4 0 suratga. Demak, bularning hammasi chekli holatda, ya'ni qavussiz ko'rinishdagilarni qanday o'tkazamiz? O'shalar bo'ldi. Xo'p, endi cheksizlarni qanaqa o'tkazamiz? Cheksizlar qanday o'tadi? Cheksizlarda qoida ozroq o'zgaradi, bo'ldi. Masalan, kelyapti 0 davrda 2. Nima bo'ladi? Bundagi o'zgarish 2 ni tagiga 9 keladi, bo'ldi. Mana bu yerda 1 ning orqasidan 0 kelyapti. Xuddi o'sha bunda 9 kelib qo'yadi, bo'ldi. Qayerga qarab yozamiz 9 ni? Davr ichidagi nechta raqam, ya'ni mana bu raqamlar soniga qarab 9 lar sonini yozib ketaveramiz. Ikkita raqam bo'lsa, ikkita 9. Agar o'sha yerda 3 ta raqam bo'lsa, 3 ta 9 yoziladi, bo'ldi. Mana bu yerda 1, 2, 3 ta sanayman. 1, 2, 3. Mana bu 3 dan o'zini suratga yozaman, mahrajga 3 ta 9. Butuni bo'lsa, butunligicha qoladi o'sha. 5 butun 2 suratga 9 pastga. Mana shu ko'rinishdagi hamma kasr, hozirgi yozgan kasrlarimiz sof davriy kasrlar bo'ladi. Sofligi bilan aralashligini qanday almashtiramiz? Masalan, virgul va davr orasida agar son kelib qolsa, mana bu virgulimiz bilan davrimizni orasida son kelib qolayotgan bo'lsa, bunaqalarni biz aralash deb aytamiz. Mana shunaqa holatida, ya'ni ikkalasini orasida son kelib qolayotgan bo'lsa, bularni aralash deb aytamiz, bo'ldi. Mana bu yerda son kelib qolsa. Keyin mana bu kasrga o'tkazishimiz ozroq o'zgaradi. Qanday o'zgartiramiz? 3 butunda qolyapti. O'zgarish qanaqa bo'ldi? Mana bu yerdagi jami sondan, ya'ni 25 dan oraliqda kelib qolgan sonni ayirib qo'yamiz. Ya'ni oraliqda 2 kelganda o'sha 2 ni ayirib qo'yamiz. O'zgarish qayerda? Yana bitta o'zgarish. Mana bu yerdagi oraliqdagi uchun orqasiga 0 keladi. Bu uchun 9 kelaveradi. Mana bu yerda bu davr ichidagi sonlar uchun nechta bo'lsa sanaganimda 1, 2, 3 deb 3 ta 9 qo'ygandim. Bu yerdagi uchun bitta 5 bo'lgani uchun bitta 9 qo'ydim. Oraliqdagi uchun, ya'ni ikkalasini orasidagi uchun orqasidan 0 qo'yib ketaveramiz. Teng bo'lar ekan 3.90 dan 23. Xo'p, yana o'zgartiramiz misolda ozroq. Masalan,
Bu qanaqa bo'ladi? 8 butunda qoladi. Jami bu yoqdagi sonda, ya'ni 312 ni olaman. 312 ni oldim. Mana bu 3 ni ayirib qo'yaman. Oraliqdagi son har doim ayriladi. Mahrajga men bu yerda ikkita bo'lgani uchun, davrning ichida ikkita son bo'lgani uchun ikkita 9 yozaman. Oraliqda bitta son bo'lgani uchun bitta 0 yozaman. Shuni o'tkazib qo'yadigan bo'lsam, ya'ni ayirib qo'yadigan bo'lsam bo'ldi. 8 butun 990 dan 309 chiqar ekan. Yana bitta son yozib ko'ramiz. Masalan 5 butun. Xo'p, qanaqa bo'ladi bu? 5 butunda qolib ketadi. Jami son 173. Bu yoqdagi ortib qolgan son. O'sha yerda men oraliqdagi sonni ayirib qo'yaman. Demak, 17 ni ayirishim kerak. Mahrajga nima keladi? Men bu 3 uchun 9 yoziladi. 17, ya'ni ikkita son bo'lgani uchun ikkita 0 yoziladi. Endi 173 dan men 17 ni ayirib qo'ysam, 5 butun 900 dan 156 chiqar ekan. Mana shu ko'rinishda o'tkazib ketaveramiz. Asosan bizda ikkita bo'ldi, demak. Davriy kasrlarimiz yoki sof bo'lar ekan, yoki aralash bo'lar ekan. Ularni bilish uchun qiyin narsa emas. Orasiga qaraymiz. Orasidagi son kelib qolsa aralash. Mana bu oraliqda son bo'lmayotgan bo'lsa, hammasiga qaraymiz. Oraliqda son yo'qligi uchun bularni sof deb aytamiz. Xo'p, shu bilan cheksiz davriy kasrlarimiz, cheklilari hammasi mana shulardan iborat. E'tibor uchun rahmat.